Shirinliklardan o'zini tiya olmay, ortiqcha vazndan aziyat chekayotgan opa-singillarimiz uchun oson yechim qanday deysizmi? Mutlaqo bezarar bo'lgan Swiss kollagenimiz tarkibidagi berberin hamda xrom pikolinat metabolizmni tezlashtirishda, ishtahani bo'g'ishda va eng asosiysi, shirinliklarga bo'lgan ehtiyojingizni kamaytirishda yordam beradi. Buning natijasida siz bir oyda 5 kilogrammgacha vazn tashlay olasiz. Undan tashqari, kollagen tarkibidagi vitaminlar C, E, B3, B5, B6, B12, selen, biotin, sink soch to'kilishi, tirnoqlar mo'rtligi va ortiqcha vaznda manfaatli bo'ladi. Kollagen og'irligi 330 gramm bo'lib, bir kunlik doza kattalar uchun 11-15 grammni tashkil qiladi. Kompaniyaning bosh ofisi Buyuk Britaniyada joylashgan bo'lib, turk ishlab chiqarishi GMP va HACCP standartlariga to'liq javob bera oladi. Buyurtma berish uchun Directga murojaat qiling.